bolaga sevgi izhor qilishganda. Men seni sevaman. Ancha hamma narsa tayyormisiz? Tayyorman. 99 yillik tarchiqa berishganmi? Hammasi 99 mingmi? Ha, olib beraman, ketdi. Qachon? Boshqa payt. Rahmat. Men seni sevaman. Isbotla. Hammalardan olib beraman 169 mingdan. Pinjakdan olib ber 269 mingdan. Mana qup to'playdi oldin. Sevaman degan o'zi yetadi mana nima? Olib berasanmi? Yo'qmi? Ha, men seni sevaman. Voy, mana sevaman. Mana ketdi. Vaqt bo'lganda olib berasiz. Bir xil kiyimlar, yo'q, agar uni kiymasiz, bundaqalar bor. Kelasiz, bir xil kiyib yuraveradi. Yuring, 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 yuring. Qanisan? Surpriz, men seni sevaman. Nima hozir etkiz kelib qoldi sevishingiz? Prosta. Nima o'zidan o'zi prosta bo'ladi? Ma'lumki 249 mingdan aka olib bermoqchimisiz? Ha, beraman, sevaman-ku. Nima bermoqchisiz? Bergim kelyapti. Foydalanmoqchimisiz mendan g'alaba bilan narsa olib berib? Zebo, men seni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rasiz bo'ldimi? Sevaman seni. Endi kech, baxtliroq ichish kerak edi shuni. Zebo, seni yaxshi ko'raman, sevaman, seni qadringa yetaman. Birinchi sevaman deyish kerak. Shu narsa uchun men senga gul olib keldim, qara. Qayerga ketyapsan, Zebo, sen jinnimisan? Mashinadan tashlayman, kerak emas. Qani ketganmisan, nima uchun bitta shu narsaga mashinadan tashlaydim odam?